Unut olmayı ben nitemen, sensiz can olmayı nitemen, sağınçlardan divan hemen canım. Endekilmez baharlar, yeter şimdi azarlar, sağındım ku canım. Sensiz canım ait ne demen, sağınçlardan divan hemen canım. Hem dikilmez baharlar, yeter şünçe azarlar, sağındım ku canım. Geçir beni keçirgin, canım beni keçirgin, keçirgin. Topçu kim ben? Cesur, cesur sen. Namazsız bana. O'g'irlik qilishimni xohlayapsizmi? Bu nima deganingiz? Nevarasi tengi qiz bo'lsam kerak. Uyatingiz bormi o'zi? Nahotki meni tushunmayapsan. Basharangni qara. Oynaga qaraganmisan? Nima odamlardan qochib mana shu yerto'laga qamalib olmoqchimisan, a? Voy, a, men bilasmi? Yuzimni muzdek suvda chayib keldim. Bilmadim, qanaqa qilib aytsam ekan sizga. Nimagadir ovozingizdan yuragim boshqacha bo'lib ketdi. Yoki qo'rqdimmikan? Nimagadir qo'rqinchli odam ekansiz. Mayli. Feruz, Feruz, Feruzochka. Men senga aytdim-a. Agar ikkalamiz oramizga kimdir to'g'inoq bo'lsa, yo'q qilaman degandim-a. Lekin Jamol aka bilan gaplashing. Jiddiylashdi. Jiddiylashib ketding. Bilasizmi, hatto yuzlarim qizarib ketdi. Shunga muzdek suvga yuzlarimni chayib keldim. Men hech qachon bunaqa ahvolga tushmaganman. Uchrashamiz. Bu nima deganingiz? Shunchaki? Mayli. Bilasizmi, faqat bitta iltimosim bor. Mana opakam bilmasinlar. Yo'q, har qalay akam. O'zing ahmoqsan-da, mannob. Feruz, men senga daryodan suv ichgin degandim. Cho'mil demagandim. Endi o'zim cho'ktiraman. O'zim ahmoqman-da. Lekin Feruza, sen meniki bo'lasan. Baribir meniki bo'lasan. Feruza. Senga yetadigan aktrisa yo'q. Jamol. Endi sanatoriyga kelindi. Aynan mana shu uchun. Anova ahmoq Mannob bilan qancha vaqtimni o'tkazdim. Mannob, hali seni shunaqa yo'q qilayki, o'zing ham bilmay qolasan. Jamol esa boyligi bilan maniki bo'ladi. Erkaklar, xuddi daydidga o'xshaysiz. Bir burda nonni ko'rsatsa,
chopib kelasiz. Boshingizni yolg'ondan silasa, bir begonani ham yalab yulqayverasiz. Munavvar. Munavvar. Ustoz. Men yo'llanmani oldim, ustoz. Tabriklayman, Asalim. Qaray, ustoz, qani. Olganimda ko'zlarimga ishonmadim. Tabriklayman, Asalim. Xudodan shunaqa so'ragandim. Xudo xolasa aniq qatnashaman endi. Yutaman albatta, ustoz. Men senga ishonaman. Ukamni davolatamiz endi. Endichi, Munavvar, buni yuvish kerak. Hozir biznikiga chiqamiz. Yaxshigina ovqatni tayyorlaymiz. Keyin birga o'tirib ovqatlanamiz, xo'p? Xo'p. Keyin yana bir bag'rimga bosib qo'y. Tabriklayman. Endi faqat o'qigin. Kecha bitta o'qituvchi meni rosa qistovga oldi. Sal qoldi. Yutqizib qo'yaman deb rosa qo'rqgandim. O'sha imtihon olishdi mendan. Savol javob qilishdi. Tushunarli. Mayli, menga qara. Sen faqat o'qigin. Yaxshi-yaxshi o'qigin. Xo'p. Xudo xolasa, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Lekin juda ham xursandman. Tabriklayman. Bunichi yuvish kerak. Bizigiga chiqasan, men senga eng yaxshi shirin ovqatni tayyorlab beraman. Qani yura qol. Xo'p, buni tashlab chiqing. Bo'ldi. Chiqaman hozir qizdan. Tezroq chiqib qo'ying. Amriddin, nima bo'ldi, topdingmi? Hamma joyini qidirdim, yo'q. Qatta yurgan ekan bu qisqirg'ul. Bilmadim. Menga qara, bor. Hozir u bu joylarni qidirib ko'rgin, balki u bu joyda topilib qolar, bor, tez bor. Ahmedova, o'qituvchingiz keldimi? Hozir, hozir yo'lda. Kelyapti. Bilimli o'quvchi kechki qolsa-ya, qo'ng'iroq qildingizmi? Ha, qildim, qildim, gaplashdim. Xavotir bo'lmang, hozir keladi. Kechga qolmanglar. Xo'p, xo'p, xo'p. Mayli. Hozir. Vaqt tugayapti. Bo'linglar tezroq, boshlaymiz. Kelsa keldi, kelmasa yo'q. Bo'ldi, boshlaymiz. Boshqa kuta olmaymiz. Yana 5 daqiqa vaqtingiz qoldi. Xo'p. Oy. Oy. To'xta. Ichida zarur narsam bor. Puli yo'q ichida. Thank you.
Bosh aka, ish bitdimi? Ehtimol bitgandir. Ehtimol yo'q. Asabimga tegmang, to'g'risini ayting. Bitti, ish bitti. Xo'sh, qani? Bo'ling, hozir kimdir ko'rib qoladi. Bersangiz-chi. Qani? Buncha chumchuq yuraysan? Nimadan qo'rqasan? İş bitken bo'lsa. Xo'p, rahmat sizga kattakon. Minnatdorman. Arzimaydi. Ana endi buni oling. Axlatga tashlab yuborasiz. Menga endi kerak emas. Rahmat. Qayoqqa? Mani ulushim qani? Siz tekinga ish qilmasdingiz. Hozir. Mana, bu yerda hamma sizga. Bu boshqa gap. Agar qanaqadir ishlaring bo'lsa, xamirdan qil sug'urgandek bajaraman. Xo'p, rahmat. Voy, Amriddin olib keldingmi? Voy, qayerlarda yuribsan Munavvar? Tinchlikmi? Nima bu yurish? Ustoz, keyin cho'ntirib beraman, hozir kiraylik. Voy, mayli, mayli, yura, keyin tushuntirasan. Rahmat. Tez, tez, tez yugur. Yugur. Voy. Seni qo'lga olib. Hayajon. Tushunarlimi? Qani kel. Usti boshingni artib tashlay. Mana bu yerlaring turpoq bo'lsin. Ustoz. Ustoz. U musobaqaga kirmaydi. Shahrizoda, nimalar deyapsan? Ha, ustoz kirmaydi. Musobaqaga faqat o'tgan bosqichda o'tgan o'quvchilar kiritiladi. Mana ularni hammasi shu yerda. Bu esa qatnashmagan. Ha, u kech qoldi. Agar bilsang, u ham final bosqichiga chiqqan. Tushundingmi? Ha, ustoz. U to'g'ri aytyapti. Agar yarim finaldan o'ta olmagan bo'lsa, finalda qatnasha olmaydi. Ularning gapiga yetib. Bu gapni sizdan eshityapmiz. Axir imtihonni qonun qoidasi bor. Shunday emasmi? Ko'p gapirmang. Buni siz hal qilmaysiz. Agar ruxsat imtihonga kirib berma. Demak, bu yerda korrupsiya rol o'ynaydi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nima shovqin? Bu yerda nima bo'lyapti? Ha? Mana bu qiz o'tgan bosqichda umuman qatnashmagan. Ismi ham, o'zi ham yo'q. Lekin nimagadir bugun bu yerda. Shunday bo'lishi mumkin ustoz. Balki bu yerda biron gap bordir. Qizim, isming nima edi? Shahrizoda. Bilmasang bilib qo'y. Mana shu bugun bo'layotgan olimpiada bosh eksperti bo'laman va bu qizimizga biz ruxsat berganmiz. Qolaversa, Turkiyadan kelgan xalqaro ekspertimiz ham bu qizga ruxsat berganlar. Sen o'quvchisan. Bu bizning ishimiz. Qani, yo'llamalarni beringlar. Yig'ishtirib ol. Yo'yib ketmasin. Kelishdi-ya. O'zing qumani yaxshi. Mana, yo'qdir. Kelishdi-ya. Hech narsani o'ylama. Faqat xayolingda o'qish, o'qish bo'lsin. Kelishdi-ya. Sochlaring yo'yib ketmasin. Munavvar, sen ham ber yo'llanmani. Nima gap? Ber yo'llanmani. Munavvar, yo'llanma. O'g'irlatib qo'ydim. O'g'irlating? Nima? Qana qilib? Ana endi nima deysiz? Men seni shuncha qo'llab keldim. Qara, ehtiyot bo'lib yurmaysanmi? Endi bu yog'iga senga yordam bera olmayman. Berilgan imkoniyatlardan foydalana olmading. Seni finalga qo'ya olmaymiz. Qara, shuncha odam qarab turibdi.
Menga qarang, uni qo'yish iloji yo'qmi? Balki yo'llanmasiz ham yo'q. Qanday edi iloji bo'lganda? Hech iloji yo'q. Qani, ichkariga kiringlar. Kiringlar. Munavvar. Qiziqsan-u? Bir tinga chiqarib tashlayapsan-u mana? O'shanchun qadamingni o'ylab bos. Tushundingmi? Qani ol. Oyi. Oyijon. Ha? Nima deysiz? Nimaga sochilikka bormadingiz? Borishingiz kerak edi-yu axir. U qizga ikki dunyoda ham uylantirmayman. Mana o'ylab ko'rdim. U qiz senga hech ham to'g'ri kelmaydi. Oyi. Axir boshqacha gapirgandingiz, boraman degandingiz, va'da bergandingiz-ku axir. Yo'q, bormayman. Endi o'ylab ko'rdim. Seni boshqasiga uylantiraman. Mening ham yoshligidan ko'zlab qo'ygan qizlarim bor. Oyi. U qizlaringiz kerak emas. U qiz bilan yashaydigan men bo'lsam. Men yashayman, men. Tushundingmi? Gap tamom, vassalom. Qayta bu mavzuda gap ochma. Bor, ko'zimga ko'rinma. Yo'qol.
Bulaga qo'yib bersa, xohlaganiga uylanib ketadi. Hozir. Voy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kiringlar ichkariga. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Biz qaytamiz. Sen bularni olib kiravergin. Xo'p bo'ladi. Ovora bo'lsizlar-da? Yo'q, ovorasi yo'q. Haliga qizim, sen o'ylagandan ham ko'ra yaqinroq ekanmiz. Men onang ishlagan xonadonning egasiman. Rahmatli onang yaxshi ayol edi. Xafa bo'lmay o'tiribsanmi qizim? Oyimlarni qidirib, sizlarnikiga borganimda eshikni masrur ochgandi. Shunda bilgandim. Ha. Afsuski. Onang endi yo'q. Muattarxon bizni oilamizdek bo'lib qolgandi. Bilaman, onangdan keyin sizlarga oson bo'lmagan. Otang ham hozir uzoqlarda. Ukang ham kasalmish. Ammo sen qizim xafa bo'lma. Dori darmonga ketadigan barcha xarajatlarni bo'ynimga olaman o'zim. Sen hech narsadan tashvishlanma. Rostdan aytyapsizmi? Ha, qizim. Siz qayerdan bildingiz? Ukamni davolatishim kerakligini. Eshitdim. Bundan keyin nima kerak bo'lsa, o'zim senga yordam beraman. Rahmat sizga. Bu yaxshiligingizni bir umr qaytara olmasam kerak. Qizim, xafa bo'lma. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Sog' bo'linglar. Yuring. Amaki. Mayli. Rahmat sizga. Yaxshi o'tiringlar. Bu bizga ikkinchi marta qilgan yaxshiligingiz. Mandan qaytmasa, Xudodan qaytsin. Albatta, bir kunmas bir kun hammasini ishlab qaytaraman. Sen qizim, bularni o'ylama. Sendan xabar ola olmaganim uchun meni kechir. Unaqa demang. Kechirim so'ramang. Siz o'zi shundoq ham bizga ko'p yaxshilik qildingiz. Bilasizmi siz? Juda yaxshi insonsiz. Qanida. Sen aytganchalik yaxshi inson bo'lsaydim. Meni ham bo'ynimda gunohlarim ko'p. Sen ularni bilganingda edi. Siz yomonlik qila olmaysiz. Yomon odamga o'xshamaysiz. Men yomon odam bo'lishni istamayman. Ammo hayot meni yomon inson qilib ko'rsatishda davom etmoqda. Qizim, hali ayolim bilan kelamiz. O'shanda hammasini gaplashib olamiz. Xo'p, yaxshi bo'ling. Sog' bo'ling. Xayr. O'zingga shukr. Voy. Assalomu alaykum. Yaxshimiz. Mani tanidingizmi? Yo'q. Nima, biz tanishmizmi? Ja, tanishmasmiz-u, lekin men sizni taniyman. Unda yaxshi. Men sizni tanimayman.
İmran'ın o'qituvchisi ben. Yana kasalxonada ayollarimiz bitta palatada yotishgandi. Katta gul ko'tarib kelgandingiz. Esladingizmi? Bo'lishi mumkin. Bo'ldi. Esladim. İmran'ın urgan o'qituvchisiz misiz? Ha, ha. Yana biron tishkal chiqardimi? Yo'q, yo'q. İmran hech narsa qilgani yo'q. Mani Jamol akada shaxsiy ishim bor. Jamol aka bugun yo'q. Ertaga kelsangiz ko'rishasizlar. Yo'qmi? Mayli, bo'lmasa mayli. Ertaga kelarman. Aka. Ha? Ben Jamol akani eng yaqin yordamchisi bo'laman. Agar xohlasangiz, mana shu gaplaringizni hammasini menga aytishingiz mumkin. Yetkazib qo'yaman. Jamol aka katta odam. Ularni vaqtini olmasdan menga aytib qo'ya qoling. Shunga tortinmasdan menga aytavering. Bo'lmasa yaxshi. Xullas, nima desam ekan? Shaxsiy masala, o'zi aytish uyat. Bu yerga kelishim o'zi uyat. Lekin majburman, nima qilay? Mani bir chiroyli ayolim bor. Bir-birimizni sevamiz. Shu ayolim yo'lini 3-4 ta bezori to'sayotgan ekan. Keyinchi. Ushayman desam ushalmayapman. Shunga ko'chani ko'cha taniydi degandek Jamol aka ularni yaxshi bilsa kerak. Chunki xotinim ularning ishiga aralashmang. Sizga yomon bo'lishi mumkin. Ko'chan odamlari deyapti. Shunga Jamol akadan yordam so'ragani keluvdim. Aka. Men sizni tushundim. Siz anig'ini gapiring. O'zini ko'rganmisiz? Yo'q. U kuni ushlab olishimga ozgina qoldi. Yugurib bordim. Mashinasiga o'tirib qochib qoldi-da. Nomard. Demak, tanimaysiz, to'g'rimi? Tanimayman. Balki bu yerga kelib yurmasdim taniganimda. Men ham erkakman. Qo'ldan kelgancha urishim mumkin, lekin ular ko'pchilikda. Hozir bilasiz, unaqa zamon emas. Keyin odamlar bir-birini ustidan toptab o'tib ketsa-da. Bizni ahli yashayotganimizni ko'rolmayaptimi? Biz bir-birimizni yaxshi ko'ramiz, sevamiz. Menga qarang, aka. Siz uyga borib bemalol ishingizni qo'ying. Men o'zim sekin xo'jayindan so'rab sizga aytaman. Bo'ptimi? Xo'p. Xo'p, mayli, rahmat. Rahmat. Sen xotining bilan yurgan aslida menman. Lekin Jamol ham bundan chetda emas. Senga chinaman. Domla. Kamil aka, siz nima masala bo'yicha keldingiz? İçimde sırlar to'lib ketgan. Buni kimgadir aytmasam bo'lmaydi deganingiz uchun bu insonlarni chaqirib qo'ydim. Aytavering bemalol, tortinmasdan. Yaxshisi menga bitta oq varaq bering. Men qilmishlarimni hammasini yozib beraman. Tinchlanib oling, siqilmang.
Hali hammasi yaxshi bo'ladi. O'zingizni qo'lga oling. Oq qog'oz ber unga. Mana. Mana. Mana bu ruchka aka. Xullas. Men qotilman. Qotil. Nahotki odam o'ldirgan bo'lsangiz. Mani savollarimga to'liq va aniq javob bering. Shunda hammasi yaxshi bo'ladi. Ha. Odam o'ldirdim shekilli. Bir ayol meni uyimda xizmatkorlik qilardi. Bexosdan yiqilib tushib hayotdan ko'z yumdi. Ammo men u narsani yashirdim. Buni ham o'ziga yarasha sabablari bor. Hammasini yozaman. Shuncha sirni ichingizda yashirib yurgan ekansiz-da? Qoyil. Xo'sh, o'sha murda qayerda? U bir tashlandiq qabristonda. Komil Po'latovich. Qonun hamma uchun barobar. Sizga achinaman. Lekin mana bu oq qog'ozga hammasini yozishingiz shart. Yozaman. Yozmasam bo'lmaydi. O'zimni ham vijdonim qiynalib ketdi. Bu jinoyatda hali qo'lingiz bormi, yo'qmi? Buni tekshiruv davomida aniqlaymiz. Lekin aybingizni tan olib kelganingiz jazoingizni yengillashtiradi. Xo'jayin sizni o'qituvchi so'rab ketdi. Qaysi o'qituvchi? Qiynab yubordi. Endi bittasini so'kadi, yana bittasini uradi. Odam endi shunaqa ekan-da, o'g'il bola. Yo'q. O'g'lingiz ishni saqigani yo'q. Shaxsiy masalada keluvdim. Xo'p, gapiring. Pul masalasimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Pul emas. Xullas, oilam haqida gaplashgani keluvdim. Men ikkita institutni tugatganman. Magistraturada o'qiganman. Umrimni o'qishga bag'ishlaganman. Xo'p, faqat kech uylanganman. Oilam bilan ayolimni yaxshi ko'raman. Lekin farzandimiz yo'q. Hali ko'chi ko'rmagan yigitman deng.
Nahot ki bugün sırlarım açılıp kalsa. Ben bu mışkını Allah kaçan yok kısam olarken. Nimasidan qo'rqaman, bitta oddiy o'qituvchi bo'lsa. Xo'sh, maqsadga o'tinglar. Xotinim nima desam ekan, birovga aytadigan gap emas u. Uni negadir begonalar poylab yurganga o'xshayapti. Xotinimni shu nokaslardan himoya qilolmayotganligimdan xajolat bo'lib yuribman. Shunga sizdan yordam so'rab kelgandim. Ja, g'alati emasmi bu? Abu xotin sizniki-ku, men qanaqa himoya qilishim mumkin? Yo'q, aslida himoya qila olaman. Qurbim ham yetadi. Faqat hozir uni bezovta qilayotgan odamlar aç bo'yicha ko'chan odamlar ekan. Agar men ularga yaqinlashsam, o'zimga bir narsa bo'lishi mumkin ekan. Shuning uchun sizdan yordam so'ragani keluvdim. Men xotinimni yaxshi ko'raman. Ayolim juda ham go'zal. Uni bir ko'rganda yoq sevganman. Onam ham ikki marta ayolimni begona mashina olib kelganini ko'ribdi. O'zim ham nimalarnidir sezganday bo'ldim. Shunga nima qilsam ekan deb boshim qotib, sizdan yordam so'ragani keluvdim. Ayolimdan so'rasam, uni qandaydir bir erkak yo'lini to'sarmish. Bittasi doim orqasidan yurar ekan. Kuzatarmish. Haligi mashinaga chiq deb qo'lidan tortarmish. Bechora ayolim yig'lab nima qilishini bilmay menga dardini aytadi. Mana hayron qolib, jahlim chiqib ketib qolib, nima qilishimni bila olmayapman. Endi sen yetmay turding. Alo. Alo. Assalomu alaykum, tog'ajon. Yaxshimisiz? Ahvolingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Tog'a. Menga pul kerak. Bu safar juda ham ko'p pul kerak. Nima qilasan shuncha pulni? Hali hech qancha bo'lgani yo'q-ku mendan pul olganingga. To'g'ri. Xohlagan paytim pul so'rayman deb aytgandim. Xullas, menga pul kerak. Yo'q. Endi mendan pul ola olmaysan. Hech qachon bildingmi? To'g'ri, ustimdan kulyapsizmi? Unutdi shekilli. Manda sizni videolaringiz bor. Men xohladimmi? Menga o'sha pullarni berasiz. Bo'lmasa, siz ham anovi suyukli o'g'ilchangizni ham qamatib yuboraman. Sen qanaqa insonsan? Seni o'z qizimdek katta qilgan bo'lsam. Hamisha holingdan xabar oldim. Senga qancha pul, hatto mashina olib berdim. Nahotki sen to'ymaysan, ha? Mashina? To'g'ri, endi mashina yo'q. Mashina yonib ketdi. Kul bo'ldi. Pul bo'lsa, hech qachon ortiqchalik qilmaydi.
Man, sizni pullaringizga yangi mashina olishim kerak. Pul kerak, tog'a. Mashina yonib ketdi deysanmi? O'ylab ko'rmadingmi? Bekorga master. Seni bir kunmas bir kun. Shu shaytonliging xarob qiladi. Boshingga yetadi. Menga endi umuman qorayni ko'rsatma. Qayerga borsang, qayerga ko'rsatma bersang, beravergin. Men hech narsadan qo'rqmayman. Men hozirgina barchasini bo'ynimga olib tan oldim hamma xatolarimni. Endi vijdonim oldida pokman. Qayerga borsang bor, to'rt tarafing qibla. Faqat ko'zimga ko'rinma. Nima? Nimaga borasiz? Axir manchi? Men nima qilaman? Yo'q, unaqasi ketmaydi. Men guvoh bo'laman. Pulimni berasiz. Berasiz! Bo'lmasa, siz ham yo'q qilaman o'g'lingiz ham. Ana uyizgacha o'zim egalik qilaman. Bemalol qayerga borsang bor, tushundingmi? Shuncha payt yashirganing uchun sherikchilikda ayblanasan. Tushundingmi? Yana meni qo'rqitib, ta'magirlik qilganing uchun ham qamalib ketasan. Ahmoq. Seni oldinroq asl basharangni ko'ra olmaganimdan afsuslanaman. Sendan jirkanaman. Tushundingmi? Yasha. Pulsiz xor bo'lishingni ham bilaman. Qayta telefon qilma. Tushundingmi? Bunaqa insonga hammasdan pul mushim. Ahmoq. Endi nima qilaman? Endi men nima qildim? Nimaga bunday qildim? Nimaga? Besh barmog'imni og'zimga tiqdim. O'zi bo'lsa ham berib turdik pulni. Menga pul kerak. Endi gadoy bo'lib qolamanmi? Yo'q. Baribir o'chimni olaman. Berasan. Bermasang o'zingdan ko'r. Agar pulni bermasang, olamimdan chiqib olaman. Xolimanda zo'r rejalar bor. Suyukli, dadajoningga aytib qo'y xabarni. Shu oyda yo'q uylanasan. Ha. Sangalim bilan urushib bo'lganmisan? Men senga keladan hazar qilaman. Jabr ayyor tulki ekansan u, ha? Senga aytgan uy mana shu. Orqa tomonida hovlisi bor. Hammaning oldida uni xizmat qilish uchun chaqirib, sharmandasim chiqaraman. Xo'sh, qizingizning qotili topildimi? Yo'q, topisholmadi. Masrurchi?